favqulodda vaziyatlarning oldini olish va yong'inlar profilaktikasi kuni tadbiri zafarobod tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan uyushqoqlik bilan tashkil etilmoqda profilaktika kunida amalga oshirilayotgan ishlar yong'inlar va boshqa favqulodda vaziyatlar yuzaga kelishining oldini olish muhim ahamiyat kasb etmoqda mahallalarda ta'lim va davolash muassasalarida tuman hududida joylashgan korxona muassasa va tashkilotlarda profilaktik uchrashuvlar tashkil etilib fuqarolarga xavfsizlik talablari tushuntirildi kuni kecha ellikqila tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan nukus davlat pedagogika institutining ellikqila tumani filialida favqulodda vaziyatlarni oldini olaylik mavzusida tushuntirish targ'ibot ishlari olib borildi ushbu targ'ibot ishlari ellikqila tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i jasur alimov olib bordi uchrashuv davomida talaba yoshlarga favqulodda vaziyatlar sodir bo'lishiga yo'l qo'ymaslik va uni bartaraf etish bo'yicha tushuntirish berildi uchrashuvda yong'in va boshqa favqulodda vaziyatlar ularning kelib chiqishi sabablari o'quvchi yoshlarga tushuntirildi shuningdek olovdan foydalanish elektr va gaz uskunalaridan foydalanishning xavfsizlik qoidalarini tushuntirilib talaba yoshlarni qiziqtirgan savollarga javob berildi profilaktik tadbirlar pedagogika fakultetining talabalar turar maskaniga ham olib borildi va u yerda ham turli xil favqulodda vaziyatlarning oldini olish va texnik nosozliklar sababli kelib chiqishi mumkin bo'lgan hodisalar va uning oqibatlari qanday bo'lishi alohida tushuntirildi dedi o'z so'zida elliqala tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i jasur alimov nukus davlat pedagogikns instituti eliqala filialida bugun mana talabalar bilan yon'in xavfsizligi oyligida uchrashuv bo'lib o'tdi uchrashuvda 2021 yil 15 beshinchi noyabrdan o'n beshinchi dekabr kunlari oralig'ida yon' xavfsizligi oyligi bo'yicha vazirlar kengashini farmoyish qabul qilingan Bu bunga asosan elqalo tumani hokimining yong to'g'risida, yong xavfsizlik oyligi to'g'risida farmoyishlari qabul qilindi bu bo'yicha hozir talabalarga bugungi kunda talabalar yotoqxonalarda xavfsizlik choralariga rioya qilish xavfsizlik qoidalariga rioya qilishi hamda yashash uylariga borganda yashash uylariga borgan vaqtida xonadonlarga o'zlarini oilalariga yetib borganda biza biz bergan tushunchalarni o'zlarini oilasiga yetkazishlari tushuntirib o'tildi isk gazidan zaharlanishni oldini olish bo'yicha tuman hududida ijtimoiy soha obyektlarida va tegishli korxona tashkilotlarida chora tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda ta'kidlash joizki eliqala tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan mazkur oylik doirasidagi targ'ibot ishlarini yanada kuchaytirgan holda o'z vaqtida ogohlantirish qutqarish va yordam berish shiori ostida uyushqoqlik bilan amalga oshirilmoqda shuni unutmaslik kerakki ogohlik davr talabi zero har qanday favqulodda vaziyatlar xalq xo'jaligiga moddiy zarar keltiradi bir necha daqiqa yoki soat ichida juda katta miqdordagi xalq boyliklariga va inson salomatligiga zarar yetishi ham mumkin shunday ekan mazkur oylikda barchamiz faol ishtirok etib favqulodda vaziyatlarning oldini olaylik yukus davlat pedagogika institutinig yeliqila pedagogika fakultetida qala tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari kelib bizning talabalarimiz bilan yong xavfsizligi zaharlanishlar bo'yicha uchrashuv suhbatlarni olib bordi fakultetimizni yotoqxonasi бінасын borib ko'rib bolalarni hal ahvollarini ko'rdi tanishdi bolalar bilan talabaa yla suhbat o'tkazdi ham keyingi vaqtlari o'zbekistonda qoraqalpog'istonda tumanimizda bo'lib turgan jagdaylar bilan yaxshilab tanishtirib shu talabalarimizni barlig'ini yong'i xavfsizligi shu tadbirlarga aktiv